Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugungi videomiz umuman boshqacha bo'ladi. Demak, Telegram guruhingizga obunachilarni qo'shish haqidagi ajoyib o'yinni biz o'tkazamiz. Demak, Telegram guruhingizga o'zingizni Telegram guruhingizga albatta bu Telegram guruhi ochgan obunachilarga tegishli bo'lgan videomiz. Demak, Telegram guruhingizga odam qo'shish haqidagi o'yinni o'tkazamiz. Bu o'yinni g'olibiga albatta men sovg'a tariqasida 1000 ta obunachi qo'shib beraman. Demak, Telegram guruhiga obunachilar qo'shish haqidagi ajoyib o'yinni o'tkazish shartlarini sizlarga hozir mana tushuntirib o'taman. Birinchi sharti kanalga obuna bo'lishingiz kerak. İkinci şartı, ushbu videoga albatta mana shu hozirgi videoga like bosishingiz kerak. Uchinchi sharti esa mana shu video ostiga eng ko'p kommentariya yozgan obunachilar mana shu o'yinimizni shu shartiga amal qilgan bo'ladi, bajargan bo'ladi. Yuqoridagi shartlarni bajarib, ekrandagi Telegram guruhiga screenshot yuboring. Kim ushbu o'yinda g'olib bo'lsa, Telegram guruhiga 1000 ta obunachi qo'shib beraman. Shoshiling, o'yinimiz vaqti chegaralangan azizlar. Demak, shoshilib, mana shu video ostiga albatta like bosib, kommentariyani eng ko'p yozgan odam mana shu o'yinni g'olibi bo'ladi. Demak, boshladik. Harakatingizni qiling. Albatta g'oliblarga mana shu 1000 ta obunachini qo'shib beraman.